Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlar bilan kompyuterimiz shunaqa ahvolga tushishi mumkin. Перезагрузка бер degan yozuv chiqishi mumkin. Или пусти bosganda bu yerda завершение работы turgan joyda so'roq chiqib qolishi mumkin. O'chirganingizda uzoq vaqt qotib qoladi kompyuter i o'chmaydi. Shuni qanday qilib bartaraf qilishdi? Hozir man sizlarga o'rgataman. Ko'rib o'rganib olinglar. Bu juda oddiy. O'zlaringni qo'llaringdan keladigan narsa. Bunga qandaydir kompyuter ustidan aytish shart emas. O'zlaringni ham qo'lsalaring bo'ladi. Masalan, bu yerdan pustga kiramiz. Pustdan panel управления kiramiz. Bu yerdan sistema i bezopasnost kiramiz. Kirganimizdan so'ng bu yerda Center Windows yerlikchasi bor. Bu yerdan выключение или отключение автоматические обновления. Shu so'ziga pastdan yashil yozuvga shunga bitta bosamiz. Bosganimizda shunaqa turadi. Bu yerdan bitta ikkita galochka bo'lishi mumkin. Bularda ham galochka, agar galochka bo'lsa, bularni olib tashlaysizlar, galochkasini. Bu yerni bossalaring, ne проверяйте наличные обновления degan yozuvga bitta bosasizlar, u daqiqa kirish chiqib qoladi. Keyin bu yerdan ok so'zini borasiz bosasizlar. Avtomatik уже olib tashlaydimi? Bu yerdan chiqib ketamiz. Mana pustga kirsalaring уже so'roq yo'q. Kompyuterlarni bemalol ishlatishlaring mumkin. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Kommentariyalarda kutib qolamiz. Qandaydir sizlarda savol bo'lsa, shu videoni tagida kommentariyaga yozishlaring mumkin. Sizlarga rahmat.